Assalomu alaykum, hurmatli videoni tomosha qiluvchilar. Sizlar bilan yana men vrach urolog-androlog Qahorov Nurdin Turonovich. Bugun men sizlarga gapirib beradigan mavzuyim spermogramma tahlili haqida. Xo'p, spermogrammani qanday qilib расшифровка qilish kerak? Chunki juda ko'p shu haqida savollar kelib tushgan. Har biri so'raydiki, menda spermogramma 70%, menda 60%, 2-3 yildan beri vrachga borib lecheniya olyapti. Chunki bunisi effekt yo'q. Agar spermogramma protsent normalniy bo'lgandan keyin undan tashqari boshqa показательlar ham normalniy bo'lsa, farzand bo'lishi kerak. Agar bu immunniy besplodие bo'lmaydigan bo'lsa. Immunniy besplodие shunday narsa borki, immunniy besplodiyada spermogramma bir topshirasiz protsent yo boshqa показательlar hammasi normalniy. 2 topshirasiz unda ham normalniy, 3 topshirasiz unda ham normalniy. U holatda siz обязательно spermogramma plus smart test topshirishingiz kerak. Bu asnonim erkak kishidagi immunniy besplodие degan понятие bor, o'shani aniqlab beradi. Xo'p, bugun men sizlarga spermogrammani tushuntirishda o'zimning bir patsientimning spermogrammasidan foydalanmoqchiman. Bu yerda har bir показательlari bor. Men sizlarga hozir o'shani tushuntirishga harakat qilaman. Qaysilarga ahamiyat berish kerak spermogramma topshirgan. Spermogramma topshirganda birinchi o'rinda spermogrammaning ob'yomiga ahamiyat beriladi. Chunki spermogramma ob'yomi agar 1,5 dan past bo'ladigan bo'lsa, bu spermatozoidlarning urug'lanishiga to'sqinlik qiladi yoki farzand bo'lish ehtimoli pastroq bo'ladi. Chunki har bir odam biladiki, ayol andomi vлагалище bu kislay sreda. Kislay sreda bo'lgandan keyin unda qancha spermatozoidlar nobud bo'ladi, to matka ichiga kirib borguncha. O'shaning uchun agar ob'yomi pastroq bo'lgandan keyin uning tarkibidagi spermatozoidlar tarkibi ham pastroq bo'ladi. O'shaning uchun ob'yom ham asosiy rol o'ynaydi. Ob'yom past bo'lishi bu asosan o'sha prostatit, zastoyniy prostatit bo'lganda yoki prostatit yoki biron bir infeksiya bo'lganda ob'yomi pasayadi. Chunki spermatozoidlarning asosiy tarkibini prostata sogi bilan semenniy жидкостьning sogi tashkil qiladi. Agar bu narsa past bo'lgandan keyin bola bo'lish ehtimoli ham pastroq bo'ladi. Keyingi показатели asosiy bu yerda nimaga ahamiyat berish kerak? Разжижение вязкости deyiladi. Xo'p, har bir spermogramma birinchi marta chiqqanda quyuq bo'ladi. Keyinchalik ular 10-30 minut ichida suyuq bo'lib, o'shalar tarqalib ketishi kerak har bir tarafga. Keyin spermogramma laboratoriyada mana bunday olib turib, laboratoriyada ko'rsa 2 santimetrga yetmasi uzilib ketishi kerak. Xuddi nit hosil bo'ladi, o'sha nit 2 santimetrga yetmasi uzilib ketishi kerak. Kimlardadir o'sha narsa cho'zilib ketadi yoki cho'zilib ketganining sababiki bu o'sha kimlardir vоспалительный prosess kuchli bo'lgani uchun spermatozoidlar cho'zilib ketadi. Ya'ni spermatozoid vлагалище ichiga to'kilgandan keyin matka ichiga kirmaydi. O'sha yerning o'zida shunday chiqib tashqariga chiqib ketadi. Xo'p, undan tashqari spermogrammaning pH ga ahamiyat berish kerak. pH 7 dan 8 gacha bo'ladi. Undan ziyod bo'lmasligi kerak. Agar undan ziyod bo'ladigan bo'lsa, biron bir prostatit kasalliklari yoki arxit yoki orqa epididimit bo'ladi. Undan tashqari spermogrammaning konsentratsiyasiga keladigan bo'lsak, 15 milliondan ziyod bo'lishi kerak spermada. Agar o'shandan past bo'ladigan bo'lsa, sizda bola bo'lish ehtimoli pastroq bo'ladi. Bu ham asosan o'sha prostatit, orqa epididimit. Buning endi sabablari juda ko'p. Buning tuxumdonda travma bo'lgan bo'lishi mumkin yoki operatsiya bo'lgan bo'lishi mumkin. Biron bir paxviy mashonishnik reja bo'yicha yoki varikatsiyalar bo'yicha operatsiya bo'lishi, o'shanda biron bir travma bo'ladi. O'shaning hisobidan har bir konsentratsiyasi spermatozoidlarga past bo'ladi. Undan tashqari spermatozoidlarning chisla spermatozoidlar 40 milliondan ziyod bo'lishi kerak. Xo'p, agar kimdadir o'sha показатель past bo'ladigan bo'lsa, bu bola bo'lish ehtimoli pastligini ko'rsatadi. Dalshi bu yerda protsentga keladigan bo'lsa, prosent 50 ga 50 bo'ladi. Bu yerga ko'proq to'xtalib o'taman, chunki kimlardadir bor, mening patsientlarim даже 40-30% bilan ham bolali bo'lyapti. Bunday holatda uning o'sha konsentratsiyasi, ob'yomi, morfologiyasi
Xo'p, подвижность, неподвижный spermatozoidlar normal holatda bo'ladigan bo'lsa, даже процент 40% ham bola bo'ladi. Xo'p, ko'p Sredney Aziyada shunday narsa borki, bizlarda vrachlar, именно vrach urolog, androloglar emas, boshqa vrachlar tekshiradi o'sha spermogrammani, tekshirib turib aytadi, ha, senda prosenti 70%, lekin boshqa pokazatellari past holatda. Unga aytadi, seniki normalniy deydi. 2 yil, 3 yillab yashayapti, haligacha farzand yo'q. Agar boshqa pokazatellari ham normalniy bo'lganda, prosenti normalniy bo'lganda, bu bola bo'lishi kerak edi bu narsa. O'shaning uchun bu yerda prosent asosiy rolni o'ynamaydi. Prosent o'sha 50 dan ziyod bo'lishi kerak. 50 dan ziyod bo'lsa, bu prosta sizda bola bo'lish ehtimoli ko'proq bo'ladi. O'shaniz. Xo'p, dalshini o'qiladigan bo'lsak, o'shaning ichida misol подвижный spermatozoidlar o'sha 100% deb oladigan bo'lsa, bir marta erkak kishidan chiqadigan o'sha spermani 100% deb oladigan bo'lsak, o'shandan 40-50% dan ziyod bo'lishi kerak harakat qiladigan spermatozoid. Agar o'shaning harakati o'sha 40 dan past bo'ladigan bo'lsa, bu ham bola bo'lishini pasaytiradi. Buning asosiy past bo'lishiga bu asosiy o'sha prostataning ichida shamollash borligi. Chunki o'sha prostata sogi hisobiga va seminniy jidkost hisobiga erkak spermatozoidlari harakatchan bo'ladi va aktivniy holatga keladi va urug'lanishi tezroq bo'ladi. Chunki agar spermatozoidlarning aktivligi pasayishi, bu degani o'sha vлагалищning sredasi hisobiga o'lib pastga tushib ketadi. Даже matkachiga kirishga uspet qila olmay qoladi. Xo'p, keyingi pokazatellari bu morfologiyasi. Morfologiyasining pokazatellariga keladigan bo'lsak, har bir normalniy spermatozoidlarda boshi bo'ladi, bo'yni bo'ladi, xvost va dumi bo'ladi. Головка, sheyka va xvost. Bosh, bo'yin, dumi. Bular xuddi o'sha ayol andomiga, ya'ni vлагалищga to'kilgandan keyin matkachiga kirib boradi, xuddi baliqday harakat qiladi mana bunday. Kimlardadir agar yo dumida yoki golovkasida yoki boshdan bo'lgandan keyin ular o'sha sreda hisobiga o'lib pastga tushib ketadi yoki o'sha yerga yetib borgan holatda ham ayol yaysekletkasining ichiga kira olmaydi. O'sha kira olmasligining hisobidan bola bo'lish shansi sizda kamroq bo'ladi. O'shaning uchun ko'plarda misol uchun anomaliya golovkasi o'sha 40 dan 50 dan ziyod bo'lmasi kerak. Kimlardadir misol 95% bo'ladi. Menda bitta patsient bo'lganda shunaqa 95% mana o'sha anomaliya golovkasi. Lekin protsentiga keladigan bo'lsak, prosenti 75% edi. Unga aytganki, senda normalniy bo'ladi. Bunda siz birinchi o'rinda o'sha anomaliya golovkasini lechit qilishingiz kerak. Ana unda bola bo'lish ehtimoli, shansi ko'proq bo'ladi. Xo'p, anomaliya sheyka xvostlar ham bular buncha ko'tarilib ketmasligi kerak. Agar bular ko'tarilib ketadigan bo'lsa, bu ham bir o'sha patologiya hisoblanadi. Morfologiyasining asosiy izmeneniyasi bu tuxumdonda travma bo'lganda yoki biron bir udar bo'lganda yoki vaspalение, arxit, arxiepididimit yoki prostatit, vezikulit deyiladi. O'shanaqa kasalliklarda bo'ladi. Xo'p, kletka spermatozoidlarga keladigan bo'lsak, kletka spermatozoidlar 2 tadan 4 gacha bo'ladi. Undan ziyod bo'lmasligi kerak 100 ta ichida. Agar undan ziyod bo'lib ketgan bo'lsa yoki past bo'lib ketgan bo'lsa, bu biron bir narushение hisobidan, asosiy o'sha tuxumdonda narushение borligidan dalolat beradi yoki infeksiya borligidan. Agglutinatsiya, agregatsiya spermatozoidlarga keladigan bo'lsak, bu normalniy spermatozoidda bu narsalar bo'lmasligi. Agar bo'ladigan bo'lsa, bu varikatsiyalar hisobiga bo'ladi. Immunniy besplodие bo'lganda shunaqa holatlar bo'ladi. Keyin vaspalение tuxumdonda bo'lganda, xronический epididimit bo'lganda shunaqa holatlar bo'ladi. Dalshi xo'p, leykotitga keladigan bo'lsak, leykotsit именно spermogramma tarkibida bitta, ikkita bo'ladi. Xo'p, bu degani 1 million, 2 million. Yana bu degani o'sha spermatozoidlar ichidagi leykotitlar ko'p bo'lmaslik kerak. O'shaning uchun keyin yana bitta pokazatel bu eritrosit. Agar spermogrammada bo'ladigan bo'lsa, bu yoki travma hisobidan, biron bir udar hisobidan bo'ladi. Spermogramma tarkibida eritrosit bo'lmasligi kerak. Xo'p, mana shunaqa pokazatellar, asosiy ko'rsatkichlari.
Spermogramma bu faqat besplodiyya hisobida topshirilmaydi. Spermogramma bu misol uchun biron bir paxviy kirija bo'lganda yoki moshonishli paxviy kirija bo'lganda yoki varikotsel bo'lganda, varikotseldan oldin, varikotseldan keyin yoki tuxumdan ishib ketganda yoki udar yeganda o'shanaqa holatlarda spermogramma topshiriladi. Bu spermogrammaning pokazatellari hamma joyda har xil beriladi. Spermogrammaning turlari ham ko'p. O'shaning uchun spermogrammani расшифровка qilayotganda har bir odam o'sha narsasiga ahamiyat berish kerakki, hamma pokazatellari normalniy bo'ladigan odamda bola bo'lishi kerak. Agar hamma pokazatellari normalniy chiqib turib, farzand bo'lmaydigan bo'lsa, bunday holatda обязательно spermogramma plus Mart test topshirish kerakki, bu asnonim erkak organizmida immuniy besplodiyani aniqlab beradi. Xo'p, o'sha spermogramma расшифровкасы haqida biron bir savollaringiz bo'lsa, обязательно kommentariyaga yoki lichkaga WhatsApp nomerlarimga yozib qoldirishlaringiz mumkin. Yanagi videoda ko'rishguncha xayr deb qolaman. Omon bo'linglar.